Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, mana mayda buzoqchalarimiz ham, sut emdi buzoqchalarimiz ham bor ekan. Bular soni nechta bo'ladi? Bular 3 silos kepaga yeyapti. Soni 9 ta ekan. Soni 9 ta, Siroj aka, bo'ladi. Haydang. To'rttasi buqacha, qolgani urg'ochi. 4 ta buqacha, qolgani urg'ochi ekan. 10 kunlikdan 20 kunlikgacha bo'ladi, Siroj aka. 20 kunlikda mana bular. Mana bular 10 kunlik. Mana Sal nariroqqa haydash kerak ekan, nariroq. Nariroq tortgan, Zuhriddin. Al, hayda. Chu, hayda. Hayda, hayda, hayda. Bular narx navosi nechi puldan, mana buqacha zo'r ekan? Bularning narxlarini, aka, Qani, mana shuni olib kelingchi. 10 milliondan 14 milliongacha, qarang. 10 million. Joning. So'zkada berilar ekan, ha? Ha, shunday. Sifat zo'r ekan. 10 milliondan 14 milliongacha, Siroj aka, bular tanlab olishi. Agar bitta joyga to'xtat degan odamga 12 millionga hammasi bitta joyga ketaveradi. To'qqiztasi 12 millionda O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beradi, xudo xohlasa. 12 milliondan ketaveradi O'zbekiston bo'ylab. Donalabga 10 milliondan 14 milliongacha ekan. Bir joyda mana shu to'qqiztasi manga qoldi, chiqarib yuboring degan hurmatli obunachilarimizga 12 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка si bo'ladi. Mana shu чёрный пёс bolasi ekan, shu sifati zo'r ekan. Sifati zo'r. Xudo xohlasa, 93lik bilan 4 2 3 5ga telefon qilaverasizlar, 99lik bilan 667 69 99ga bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimiz rivoji uchun bir donadan laykni bosib, obuna bo'lish tugmasiga obuna bo'lib qo'yishlarni, so'raymiz, xudo xohlasa. Kanalimiz rivoji uchun, xudo xohlasa, shunaqa yengil yengil, yaxshi yaxshi mollar, sifatli mollar chiqarib beramiz bundan keyin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Lekin mana bu ikkalasi, mana bu boshqa narsa ekan.